assalomu alaykum uh, brifing ishtirokchilari uh, hurmatli teletomoshabinlar uh, bugungi mana shu brifing va uh, to'rtinchi yanvarda uh, vazirlar mahkamasida bo'lgan majlis hisobotimiz uh, bizni vazirlik uchun bizlar uchun bir imtihonday bo'ldi ishimizga baho bo'ldi o'zi uy joy kommunal xizmat ko'rsatish yillik yakuni kuz qish tugagandan keyin aprelda bizda 18 aprelda bayramimiz bor shunda qilinib shunga yakun yasaymiz lekin mana havolarni ko'rdilaring noyabr oyidan surunkali mana shunaqa sovuq havo kelishidan bizlarni hamma kamchiligimizni mana shu xalq bilan ro'paro xizmatimiz kelishidan ko'rsatdi ham rahbariyatda ham xalqimiz oldiga mana ommaviy axborot vositalari ijtimoiy tarmoqlarga juda ko'p murojaatlar bor I, bu bizni kamchiligimizni yaqqol tashqariga chiqarib ko'rsatdi bu kamchiliklarimiz to'g'ri mana bitta masalan agar shu issiqlik manbaidan is, uh, juda ko'p ijtimoiy is, uh, tarmoqlarga is, uh, uylarni issiqlik nimasidan uh, nima bor xatlar bor murojaatlar bor <coughs> oladigan bo'lsak bugungi kunda qamrab olingan qozonxonlarimiz bilan yigirma uch mingta uh, nimadan uh, uylardan o'n uch mingtasi nima olyapti xalos issiqlik olyapti qolgan albatta o'n mingtaga yashaydigan uyga yashaydigan nimalarni e'tirozlari haqli bo'lib chiqadi va boshqa vazirligimizni boshqa sohalarda bajarayotgan ishlarimiz ham xalq bilan ro'para kelamiz bu narsalar e'tiroz bo'lyapti etirozlar o'rinli deb hisoblaymiz hozir yani, nazirjon aka mana aytib o'tdi buni to'rtinchi yanvardan keyin vazirligimizga yig'ilib o'zimiz tanqidi baho berib o'zimizga ishimizni tubdan o'zgarishga nima kelishib olindi mana sohasiga hozir sohib soh uh, ismoilovich aytib o'tdilar har yili kamida to'rt besh marta muhtaram prezidentimiz bizni sohamizga qaratilgan qaror farmonlar chiqaryaptilar mana oxirgisini aytadigan bo'lsak shu vazirligimiz bajarib turgan narsani xo'jalik ishlarini ajratish uchun suv ta'minot degan tashkilot ochilib butun suv sohasi su bo'yicha ekspluatatsiya nimalari qurilishi alohida respublikaga tashkilot qilib aksiyadorlik jamiyati tuzildi muhtaram prezidentimizni murojaatnomalarini hammalaring eshitdilaring bugungi kunda respublikamizga o'rnatilgan tartibda ichimlik suv berayotgan aholimizni nimasi foizi yetmish uch foiz shu oxirgi farmonlarida prezidentimiz bularga o'sha yigirma yetti foiz kishi qo'rqayotgan paytda o'ttiz foiz edi o'ttiz foizini qanday ta'minlashni yana yo'l ochib berdilar bizlarga Uh, birinchidan uni xatlovdan o'tkazib elektron formaga kirgizib qani qaysi xalqimiz qayerda qanday suv ichyapti и e qanday qilishimiz kerak и e, bitta yo'l ochib berdilar davlat da, ijtimoiy buyurtmalari deganda birdan mablag'lar ajratib berilgan bugungi nimaga eksperiment darajasida dres, hozir nima qilamiz farg'ona namangan andijon viloyatlariga <coughs> o'n beshta ming aholiga uh, nodavlat notijorat tashkilotlari orqali o'sha e, davlat ijtimoiy buyurtmalari bilan e, nima ichimlik suvi ta'minotini e, ta'minlab berish vazifasi qo'yilgan buni boshqarish usuli boshqacha qurilishi boshqacha e, suvni ta'minlash e, nimasi o'sha xalq bilan birgalikda bo'ladigan nima e, amaliyot agar shu e, yigirma birinchi yilda o'sha narsani qo'limizdan kelib nima qilsak agar yigirma ikkinchi yildan boshlab boshqa hududlarga ham mana shu nimalarni tatbiq qilamiz nimalarni mana bugungi kunda bir narsani man aytmoqchiman bu mana shu brifini shunaqa kunlarga turibdi bugun nimani yilni eng og'ir kunlardan biri o'n besh gradusgacha sovuq mana bizni kommunalchilar mana shu xizmatda hammamiz nima lekin mana shu kamchiliklar bo'yicha man vazirligimiz nomidan an xalqimizdan rahbariyatdan uzr so'rardim bu mana shu kamchiliklarni hammasini hisobga olib nima qilib o'zimizga qattiq xulosa qilamiz deb o'ylayman shunaqa deb va'da qabul qilinglar katta rahmat rustam aka